Birdaniga achchiq. Birdaniga. 갑자기 와우. Salom hammaga, ishlaringiz qanday? First We Feast loyihasi uchun men Shou Evansman va siz Hot Ones ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Bugungi mehmonimiz Jisoo, u global pop yulduzi va aktrisasi hisoblanadi. Blackpinkning to'rtdan bir qismi Jisoo mashhurlikka erishgan va u butunlay o'ziga xos yo'nalishni ochib kelmoqda. Jisoo, ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Salom, meni taklif qilganingiz uchun rahmat. Rahmat. Hot Ones'ning sinovlariga tayyorlanar ekansiz, xayollaringizda nima o'tyapti? Meni eshitishimcha, siz achchiq taomlarni qadrlar ekansiz. Men boshidanoq achchiq taomlarni yaxshi ko'raman. Achchiq narsalarni ko'rinishiga qarab yegim keladi. This one is this one? Okay. Bu achchiq. Nothing you can't handle. It's good. Siz yakkaxon ijrochi solo sifatida yakkaxon san'atkorlarning jozibasi nimada degan savolni berishingizni eshitgandim. O'zingizning albom yaratish jarayonida o'zingizni jozibangiz yoki qirralaringizni ochdingizmi? Bu safar men katta sarguzashtni boshimdan o'tkazyapman.